Essizgina, lekin o'sha gap shunday havola uvol bo'lib ketyapti borki, mana stadionda pusto, hech kim yo'q ey tavba qildim. To'g'ri, hozir hamma ishda, bu, lekin yo'q, biz ertalab ham o'ynardik, obedda ham, kechga ham, kechasi ham o'ynardik. Hozir bolalar bilmayman, kontrga o'tib ketdi, menimcha. Kontr o'ynab yurdi, 5 ga 5, go, kontr. Mayli, kontra o'ynasin, lekin mana bu havola uvolda, bu havola ertaga yozda topib bo'lmaydi. Bugun kechga o'zimiz o'ynaymiz, onasini endi. Nima dedinglar? Bugun kechga Barsa ham o'ynaydi Atletico Madrid bilan. Xudo xolasa, Barsa yutib olsa, chiroyli o'yin ko'ramiz degan umiddaman. Rashforddan endi o'zini ko'rsatadigan payt keldi. Rostdan ham Barsa olib qolishini xolasa o'ynash kerak-da. Brano, nimadirlarini yoqib olib, xarakterini ko'rsatmasdan o'yna bo'ldi. O'yna, ko'rsat o'zingni. Muxlislar yalinib sani qol deb kommentingni buzib tashasin. Kommentariying to'lib toshib ketsin, onasini emsin. Iltimos qol, Rashford, Marcus, I love you deb tashasin odamlar, onasini emsin. Mi amor deb tashasin ispan tilida, biladi. To'g'rimi yo yo'qmi? Ha bu havolani uvol qilyapsizlar lekin. Bugun Barsa yutadi. Viska Barsa, Viska Kataloniya. Gaplashamiz.